Ha, biz ham chiqib oldik, Barnaulga qarab ketyapmiz, qara. Mana endi Rossiyani o'rmonlari. 55 kilometr qoldi, o'rnasini eshak quvsin. Nasib bo'lsa, Rossiyaga kirib ketamiz, 55 kilometr. Balonlardan hammasiga zanjir baylab yuribmiz. Qashur quchur, qashur quchur qilib. Mana senga Rossiya, mana senga Qozog'iston qilib. Вообще qo'rqish yo'q. Qo'ya qo'y. To'rqab chiqaydi, перевал dagi joylardan haydadik. Dahshat, вообще biznes. 40 tonna, 50 tonna ortganlar qolib ketdi. Bizlar jo'navordik. Bizlarga похуй. Uni Sarvar chiqmaylama. Yo'lni qarada, bular. Видишь, лед. Ёб твою мать, блядь. Shunday onasini qo'ya qo'y. Moshin burilib ketaveradi. Arqa mana yerda. Qo'ya qo'y, to'g'rilab bo'lib ketamiz onasini.